biz bolajon xalqimiz. farzandlarimizdan bor mehrimizni ayamaymiz ularning yutuqlaridan hamisha quvonamiz afsuski oramizda ota ona mehridan mosvo bo'lgan bolalar ham bor ularga g'amxo'rlik qilish e'tibor ko'rsatish borasida yurtimizda ko'plab ijobiy ishlar amalga oshirilmoqda Ani paytda mehr daftari tizimi doirasida har bir viloyatdagi mehribonlik uylarida qator islohotlar olib borilyapti xususan bolalarni ota onalarga qaytarish vasiy tayinlash va farzandlikka olishga ko'maklashilyapti termiz shahridagi 12 sonli mehribonlik uyida ham bu boradagi ishlar ancha zalvorli e'tiborlisi mazkur muassasani bugun yana 6 nafar tarbiyalanuvchi tark etdi termiz shahridagi 12 mehribonlik uyida 52 nafar tarbiyalanuvchilardan 12 nafari oilalarga yana 12 nafar tarbiyalanuvchi vasilikka berildi joriy yil yakuniga qadar yana 26 nafar bolalarni oilalar olib ketishi rejalashtirilgan bugun termiz shahridagi umid va barno Gayirovlar oilasi 12 ikkinchi sonli mehribonlik uyidan 6 nafar o'g'il qizni o'z tarbiyasiga olib oilaviy bolalar uyi faoliyatini yo'lga qo'ydi oilaviy bolalar uyining ochilish marosimida so'zga chiqqanlar Gayirovlar boshlagan ushbu olijanob ishga muvaffaqiyat tilagan holda doimo ko'makdosh bo'lishlariga hamda oila a'zosiga aylangan ushbu yigit qizlarning ma'naviyatli va vatanparvar bo'lib kamol topishlariga ishonch bildirdi umid gairov tadbirkor turmush o'rtog'i barno omonova ham oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanadi ularning uch nafar farzandlari endi to'qqiz nafarga yetdi mana bugun men oilaga tashrif buyurdim bundan juda judayam xursandman bu yerda ota onam momam buvim va ukalarim singillarim akalarim bor prezidentimiz shunday tashabbusni tashkil qilganlaridan juda ham xursandmiz albatta bunday ishlar ajdodlarimizdan qolgan ezgu qadriyat davom etayotganini ko'rsatadi zero bolani podsho deb e'zozlash mehrga tashna qalblarning boshini silash qon qonimizga singib ketgan erta kelajakda farzandlarimni o'zi xohlagan kasbga yo'naltirib o'zi xohlaganida o'qitib kelajakka shularni buyuk inson qilib yetkazish maqsadimiz слава богу bugun xudoga shukurki oilaga keldim har doim oilam bo'lishini xohlardim bu yerda singlim ukam borligiga shukur qilaman mehribonlik uyida ham bor edi ammo baribir oilaning o'rni bo'lak endi mening ham oilam bor va buning uchun minnatdorchiligimni bildiraman men oilamni umuman vatanni himoya qilishni xohlayman buning uchun kelgusida harbiy bo'lmoqchiman menda yagona maqsad bor o'qish va faqat o'qish har doim ota onam qolganlar uchun munosib bo'lishim kerak men bu oilaga kelganimdan juda juda xursandman hozir mendan baxtli odam yo'q. bola oila muhitida barkamol shaxs sifatida kamol yetadi oilada bolaga shaxs sifatida alohida yondashuv bo'ladi eng muhimi ular oilani muqaddas dargohligini biladi da.